Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun yangi mavzuni boshlaymiz. Interaktiv marketing degan mavzumuz. Bu mavzumuz 5ta rejadan iborat. Endi hurmatli talabalar, yana eslatib o'tmoqchi edim. Fanimiz bo'yicha, umuman shu o'tayotgan mavzular bo'yicha platformada biz hamma mavzu bo'yicha o'tirgan hamma mavzu bo'yicha testlar, masalalar to'plami, shundan bir qatorda kes toplamı ham görüştürülgen. Hurmat talabalar, şu yana şu mavzumuz boyunca uqusu majmua va platformaga görüştürülgen, yani marza matni uqusu majmuadagi amali mashg'ulotlar boyunca savollar hammasi platformaga görüştürülgen. Uqu marza video marzamızni ma'lumotlarni yana qo'shimcha chuqur o'rganish maqsadida, yana chuqur kengroq o'rganish maqsadida shu platformada qo'yilgan ma'lumotlardan foydalansiz bo'ladi. Mashhurman talabalar, mavzumuz boshimiz, yana aytgandim, mavzumuz nomi interaktiv marketing. Bugungi mavzumiz 5 darajadan iborat. Birinchi rejamiz to'g'ridan-to'g'ri marketing. Ikkinchi rejamiz to'g'ridan-to'g'ri marketing shakllari. Uchinchi rejamiz internet marketing mohiyati o'zi va o'ziga xos xususiyatlari. 4-nji rejamiz internetda tovar siyosati va oxirgi 5-nji rejamiz integratsiyalashgan to'g'ri-to'g'ri marketing. To'g'ri-to'g'ri marketing bu, ta'rif beriladigan bo'lsa, to'g'ri-to'g'ri marketing bu ma'lum javob olish va istalgan mintaqada bitimni amalga oshirish uchun bir yoki bir necha kommunikatsiya vositalaridan foydalanuvchi interfaol marketing tizimidir. Ma'lum javob odatda xaridor tomonidan buyurtma hisoblanadi. Shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri marketingni ba'zan to'g'ridan-to'g'ri buyurtmalar marketing deb ham ataladi. To'g'ridan-to'g'ri marketing 5 asosiy tamoyillari mavjud. Bular: interfaollik, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri marketing bu interfaol tizim, ya'ni muloqot jarayoniga jalb etilgan doimiy mijoz va marketologdir. Ikkinchisi iste'molchining javobi. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri marketingda iste'molchining taklifga javob mexanizmi aniq belgilangan. Keyingisi javobning o'lchamligidir. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri marketing dastlabki strategik ustunligi javobning o'lchamligidir. To'g'ridan-to'g'ri marketing marketolog va iste'molchi bilan aloqa o'rnatishga yakuniy daromad va xarajatlarni aniq belgilash imkonini beradi. Ba'zilar to'g'ridan-to'g'ri marketing ushbu kasbning uning tezkor rivojlanishiga asosiy sabab ekanligini tasdiqlaydilar. Va oxirgisi iste'molchilar to'g'risida ma'lumotlar bazasi bo'lishi shartligi. Ya'ni ma'lumotlar bazasidagi axborotlardan foydalangan holda to'g'ridan-to'g'ri marketing bilan shug'ullanuvchilar o'z murojaatlarini muayyan xaridorga yoki ishbilarmonlarga jo'natadilar. To'g'ridan-to'g'ri marketing tegishli maqsadli ommaga murojaat qilish imkonini beradi. To'g'ridan-to'g'ri marketingni xaridor uchun ustunliklari quyidagilardir. Har qanday toifadagi kishilarning nomlarini o'z ichiga olgan xaridorlarning ma'lumotlar bazalaridan foydalanish hisobiga o'z murojaatlarini personallashtirish imkoniyati. Xaridorlar bilan uzoq muddatli munosabatlar o'rnatish imkoniyati. Har bir muayyan holatda mos vaqtda marketing aksiyasini amalga oshirish imkoniyati. Hamda shuning bilan xaridorning olib borilgan marketing tadbirlariga ta'sirini baholash imkoniyatidir. Sanoat tovarlari bozorida firmaning savdo vakili mijozlar to'g'risida quyidagi ma'lumotga ega bo'lish kerak. Birinchisi, ilgari ushbu firma tomonidan xarid qilingan tovar va xizmatlar. Avvalgi xaridlar narxi va hajmi. Shartnoma kim bilan tuzilgan? Ta'minotchi, raqobatchilar. Joriy shartnomalar holati. Xaridor kompaniya raqobatli ustunliklari va zaif tomonlar sifat jihatdan baholash. Keyingi rejamiz to'g'ridan-to'g'ri marketingning shakllari. To'g'ridan-to'g'ri marketingda takliflar, e'lonlar, eslatmalar yoki boshqa siljitish vositalar biror manzilga jo'natiladi. Yuqori darajada tanlangan elektron xat ro'yxatlaridan foydalangan holda bevosita marketologlar har yili millionlab xatlar, kataloglar, broshuralar, namunalar, videolar yuborishadi. To'g'ridan-to'g'ri marketing shakllari.
mavjud va potensial iste'molchilar, kontent kioskalar, internet marketing, bevosita savol-javob, shaxsiy sotuv, katalog bo'yicha savdo qilish, pochta orqali jo'natish va telemarketing. Hurmatli talabalar, hozir mana shu ko'rsatilayotgan slaytimizdagi ma'lumotlar hammasi o'quvchi majmuada berilgan, o'tib borib kengroq yozilib ko'rsatilgan. Bemalol video ma'ruzani ko'rib bo'lgandan keyin yana mustaqil ravishda o'quvchi majmuada berilgan ma'ruza matnidan foydalangan holda shu mavzuni yana chuqurroq o'rganib chiqishlaringiz kerak bo'ladi. Internet marketingining mohiyati o'ziga xos xususiyatlari. Internet kompaniyalar gullab yashnashini ko'rgan an'anaviy eski usulda ishlovchi, ishlab chiqaruvchilar va do'konlar ham mijozlar bilan ishlash strategiyasini o'zgartirdilar. Hozirda deyarli barcha an'anaviy kompaniyalar o'zlarining onlayn savdo va kommunikatsiya kanallarini yaratganlar. Shu sababli an'anaviy va yangi usullardan foydalanuvchi kompaniyalar aylanib bormoqdalar. Hozirda onlayn faoliyat yuritmaydigan kompaniya topish qiyin. Amaliyotda an'anaviy va yangi usullardan foydalanuvchi kompaniyalar faqatgina internetda ishlovchi firmalarga nisbatan ko'proq muvaffaqiyatga erishmoqdalar. Internetda tovar siyosati. 4-chi rejamimiz hurmatli talabalar, internet tomonidan zamonaviy tijorat dunyosiga olib kirilgan eng asosiy xislatlardan biri asosiy rolning ishlab chiqaruvchidan iste'molchiga o'tish hisoblanadi. Internet kompaniyalar uchun kompyuter ekrani oldida o'tirgan yangi mijozning e'tiborini biroz soniyalar ichida jalb qilish imkonini berdi. Bunday vaziyatda xaridorning diqqat e'tibori eng katta qimmatga ega bo'ladi. Mijozlar bilan o'rnatilgan aloqada esa kompaniya asosi kapitaliga aylandi. Tovarni internet orqali taklif etishda tovar muhitini shakllantirishning quyidagi yo'nalishlarini ajratib ko'rsatish mumkin. Tovar haqida axborot va uni boshqa tovar bilan solishtirma tahlil qilish uchun vositalar taqdim etish. Bu yo'nalish quyidagilarni qamrab olishi mumkin. Xaridorning tovarni tanlashiga imkon beruvchi, uning ehtiyojlarini eng to'liq qondiruvchi vositalar, tovarning maksimal sondagi tavsifnomalarini bilan tanishish imkoniyati va internet kommunikativ vositalar yordamida sotuvchidan maslahat olish. Tovarni internet orqali xarid qilish imkoniyatini taqdim etish. Sotuvdan oldin va sotuvdan keyingi xizmatni tashkil etish. Tovar markasi va imijini yaratish. Internet brendni rivojlantirish va jamoatchilik fikrini shakllantirish. Integratsiyalashgan to'g'ridan-to'g'ri marketing. Hozirgi vaqtda to'g'ridan-to'g'ri marketing faol rivojlanib bormoqda. Buning asos sababi kompyuter tarmoqlaridan foydalangan holda yangi elektron kommunikatsiya vositasidan foydalanish iboratdir. Integratsiyalashgan to'g'ridan-to'g'ri marketing to'g'ridan-to'g'ri marketing vositalari reklama, savdoni rag'batlantirish, jamoatchilik bilan aloqalar hamda shaxsiy savdolar bilan bir qatorda o'zaro aloqada ilgari surish majmuni bo'g'inlardan biri sifatida ko'rib chiqilmoqda. Interaktiv marketing ahamiyatini ortib borish sabablar quyidagilardan iboratdir. Interaktiv marketing mijozlarning sodiqligini oshiradi. Bozorlarni barqarorlashtirish sharoitida yangi mijozlarga sarflanuvchi xarajatlar mavjud mijozlarni ushlab qolish xarajatlardan ko'proqdir. Shuning uchun mijozlarning sodiqligini oshirish, xarajatlarni sezilarli qisqartirish, binobarin korxona ishi samaradorligini oshirishga to'g'ridan-to'g'ri yo'ldir. Hurmatli talabalar, mana bugun sizlar bilan ma'ruza video ma'ruzamizni o'tdik. Sizdan iltimos bo'ladi, shu video ma'ruza asosida yana aytganimda platformada qo'yilgan ma'ruza matnlaridan, tavsiya etilgan adabiyotlardan ko'rib chiqib, yana qo'shimcha chuqurroq o'rganib chiqsangizlar, mavzuni maqsadiga muvofiq bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.